Do'stlar, afsonalar vodiysida mana shu bolalarga pul bermoqchiman. Assalomu alaykum, hormanglar. Soyitsanglar pul yutib olasiz. Birdan 100gacha yoqdi. Birdan 100gacha yoqdi. Voy, gap bo'lishi bor. Taniganingiz yo'q. Gap yo'q, gap. Birdan 100gacha yoqtirgan soningiz necha? Necha? Oltinchi pul sizga oling, xohlagan televizor sani. Qani 1, 2, 3, 4, 5, 6. Voy, gap bo'lishi 100 ming pul yutuq yutdingiz. Qarang, agar siz Temur bratga, Temur brat homiylariga подписка bosgan bo'lsangiz, tashlaganmisiz? Agar подписка bosgan ikkalanglardan bittanglar подписка tashlagan bo'lsanglar, qaranglar, qarang, qarang. Agar homiylarimizga подписка bosgan bo'lsanglar, ushbu mana 20 million pul yutug'i mana sizlarni qo'linglarda tursa, agar bosgan bo'lsanglar beraman. Oxirgi 10 ta videolardan bittasiga like bosgan bo'lsangiz, men sizga yana 1 million beraman. Tekshirsam bo'ladimi? Mana Instagram kirib video. Bosing. Instagram. Qani ko'ramiz, a? Chiqmayapman. Mana Подписка chiqdingiz, bosganmisiz? chiqdingiz, mana. Gap bo'lishi Bosganman, emas, mana подписка. homiylaringiz. Homiy, voy, homiylarim barcha. Gap Gap hazillashyapsizlar shekilli lekin. Indamanganni ham. Yo, siz yo 20 million olib ketadigan bo'lsin. To'xtang, yo, mayli, mayli. Agar qarang, oxirgi 10 ta videoning bittasiga like voy, bosilmagan. Voy, shu like ham bosil. Voy, onalarini emsin, qachondan beri meni kuzatasiz? Ancha yildan beri, aka. Qo'yni, shartlarni bajarib, o'zi Namanganda voy, voy, gap bo'lishi mumkin emas lekin sharqaraga ketyapti gilamni. Nima qilasizlar pul yutuqlarni? Uyga beramiz. Ha, uyga berasizlarmi? Voy, joninglar sog' bo'lsin, va sizlarga yana to'xtanglar 1 million bering. Berik. Mana do'stlar, mana tepalikda hammasi 1 million so'm просто так laykinglar uchun olasizlar. O'yinimiz qalay, yoqdimi? Joninglar sog' bo'lsin, charchamanglar. Bu pullarni hammasi ham Temur brat, ham Temur bratning homiylari tomonidan sizlarga berilyapti do'stlar. Главный shartlarni bajarish kerak ekan. Odamlarga nima deysizlar? Temur brat obuna qo'yinglar. Gap yo'q. Sizlar yo'linglar chiqib qolsa, rost ekan. Gap yo'q, gap joningiz sog', charcham.